Assalomu alaykum hurmatli vatandoshlar, Mahmudjon kanalining qadrli oila a'zolari. Alhamdulillah, Xudoga ming marta shukr bo'lsin. Mana shu joyga kelib, sizlar bilan yuzma-yuz kanalimdagi obunachilarimga bo'lishayotganimdan Madinai Munavvaradamiz, hurmatli vatandoshlar, Uhud tog'idamiz, yagona tog', o'zlar bilasizlar, ko'pchilik biladi, ko'pchilik bilmaydi. Mana do'stlar, hozir bitta ko'ringlarda. Ko'rib turgan barcha akalarimizga, opalarimizga, tog'alarimizga nasib qilsin. Xudo xohlasa do'stlar, shu yerga kelib, mana shu tog'larni ko'rib, ziyorat qilib, Madinai Munavvarada turib do'stlar, Makka-i Mukarramaga borib do'stlar, ko'rishish nasib qilsin. Hurmatli vatandoshlar, Aqso Travel bilan birgalikda hamkorlikda ko'plab obunachi vatandoshlarimizni olib kelganmiz. Xudo xohlasa videolari chiqadi. Sabr bilan kutib tursanglar, inshaalloh do'stlar, videolarni joylab boryapmiz. Agarda sizlar mana shunaqangi Madinai Munavvara, Makka-i Mukarramalarni ziyorat qilish dilingizda bo'lsa, ko'nglingizda bo'lsa, ota-onamni olib bormoqchiman deydigan bo'lsangiz, akajonlarim, ekrandagi nomerlarga murojaat qilinglar. Xudo xohlasa, arzon narxlarda 1200 dollar evaziga sizlarni shu yerga olib kelamiz. Uning ichiga do'stlarim, 14 kun ichida safarda bo'lasizlar, umra ziyoratida bo'lasizlar. 3 kun hurmatli vatandoshlar, Madinai Munavvarada bo'lasizlar do'stlar, 10 kun Makka-i Mukarramada bo'lasizlar. Konditsionerlar bor degan nimalarga, bu yer issiq, konditsionerlari bormi, gazinsalar qanaqa deganlarga yotoqxona videolarini ham ko'rsatganman hurmatli vatandoshlar, barcha-barchasi bor. Bemol kelib, ko'rib, ziyoratlarni qabul qilib do'stlar, maza qilib ketsanglar bo'ladi. Har bir ko'rib turgan birodarlarimizga yetkizsin Xudoim. İnşallah yaxshi kuninglarda xizmatdaman do'stlar. Video menimcha foydali, manfaatli video bo'lmoqda. Like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Qaranglar do'stlar, qanaqangi chiroyli joylar-a. Bye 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 do'stlarim. Mana bu tomonlarda odamlar. Mana qaranglar yurishini. Gap so'z yo'q. Hammalarga rahmat do'stlar, ko'rgan vaqtlarga rozi bo'linglar. Videolar chiqib kelyapti. Yana 10 kun ertaga Xudo xohlasa Makkaga yo'l olamiz. 10 kun davomida sizlarga xizmatlar bo'lamiz. Qanaqa videolar kerak bo'lsa, nima xizmatlar bo'lsa, albatta do'stlar kommentariyada yozishini unutmanglar. Rahmat. Videolar yana chiqadi hurmatli do'stlarim.